Assalomu alaykum, подписчик lar. Mana Angrenga ham yetib keldik, xudo xolasa. Angren xalqi, yashashlaringga вообще beshga yetaman ekanlik, молодец akalar. Jonlaring sog' bo'lsa, mana suv omborga, Qashqadaryoga tuxumni qo'yib qo'ysa, asfaltga pishyapti. A ber endi bahor kelibdi-ku, salqinligini qarang. Jonlaring omon bo'lsin. Xolboy aka, qayergasiz? Подписчик lar, Angren xalqi. Mana Moychechak xonimni oldiga kelamiz. Berib olganmiz biz mana. Angren qani, nechtamiz? Angren xalqi nechtamiz? Kommentariyaga yozib ketasizlar. Погода ni qarang, mana природа ki. Jonlaring omon bo'lsin. Rosa bir boshqacha lekinlik tabiat. Mana do'stlar.